Sizlar ham yoshliginglarda uyinglarda meva turib, lekin ko'chadan o'g'irlab yeyish baribir boshqacha mazasi bo'lamidi? Men bitta oshnam bor edi, erta bahor qulpinay sezonidan boshlab shu na'mata xurmo sezongacha ko'chadan narsa yeb yurardi, ishonasizlarmi? Haligi g'o'ra bo'ladi-yu, bilasizlarmi? Dovcha deb qo'yadi, o'rikni pishmagan versiyasi. Xuddi ashi g'o'ra qilinadigan joy bo'lardi, ashaga tushardi dedi. Haligi joyda it bo'lardi. It охрана ni ham quvlardi haligi joyda. Ammo biz tushsak, bolalar, sizlar endi tanishib bo'lib qoldinglar, bir ikki dona tushinglar, keyin so'rayapti, boshqaram bo'lib qoldi deb kutib turardi. Bizga indamas edi haligi it. Haligi joyda egasi, ishonasizlarmi, o'rik degan meva borligini sezmas edi. Chunki u o'rik yo'guncha biz g'o'ra holatda pachag'ini chiqarib yuborardik haligi joyda. Undan keyin uzum sezon bo'lsa, maktabdan qaytib uzum o'g'irlardik. Haligi bola shunaqa bir опытный, ishonasizlarmi, bir sakraganda bitta qo'lida bir yashik uzum uzgan odamni ko'rganmisizlar? Uzum xafa bo'lib ketgandan keyingiliga meva qilmay qo'yar edi. Ishonasizlarmi, farqi yo'q edi haligi bola. Oxirida meva tugab qolsa, terakka ham chiqib qo'yaveradigan bola bor edi.